Azizlar, hoş, ota zatının yetti büyük fazileti var eken. Ular yaratışını kadri tabiatten, fidoylikni bol aradan, g'amxo'rlikni ona yerdan, suyanchiqlikni purvaqor tog'lardan, g'urur iftixorni azim chinorlardan, sabotni qoyatoshlardan, yaxshi gaplarni shirin va achchiq haqiqatdan olishgan deyishadi. Menimcha, ota, padari buzurgvor sha'niga aytilgan ushbu risolada hech qanday mubolag'a yo'q. Bu shubhasiz hammamizni padari buzurgvorimiz sha'niga aytilgan so'z bo'lsa, ajab emas. Albatta, bundan onalar mustasno emas. Dunyoda shunday ulug' bir siymo borkim, bu siymo oldida biz hammamiz ham bir umrga qarzdormiz. Bu siymo ona. Ona farzandga qalb beradi, sevgi ato qiladi. Agar farzandiga biror narsa bo'lsa, balogardon ona, ona iztirobini chegarasi yo'q. Osmondan bir yulduz tushsa, keksalar aytadiki, ana kimdir qazo qildi deydi. Agar o'sha uchgan yulduz kimnidir onasi bo'lsa, nega osmon qulab tushmaydi deydi. Bu onalarni yuksaklikka ko'tarib aytgan so'zi. 9 oy bizni ko'tarib, 2 yil opishlab, kasal bo'lsak shifokor, yiqilsak madadkor bo'lgan ona azizlar. G'azallar sultoni Alisher Navoiyni beshigini tebratgan ham ona. Buyuk Ferdavsiyni allalagan ham ona. Ko'zsiz Gomerni ham bag'riga bosgan ona. Buyuk Sohibqiron Amir Temurni ham erkalab alla aytgan ona hisoblanadi azizlar. Hech kimsa tanlamas ota-onani. U kimdan tug'ilsa, shudir onasi. Uni kim yaratsa, shudir otasi. Qay kunga duch kelsa, shu zamonasi. Yangilash mumkindirlik zamonani. Ota-yu onani aslo, hech qachon. U mangu hukmdir umring tongidan. Ehtimol 100 karra o'zgarsa jahon, u aslo o'zgarmas yana yangidan. Bulardan nolima, gunohdir. Hatto ta'na tosh ham otmoqlik bekor. Mard bo'lsang, sen o'zing bo'lganda ota yo ona, bularni gunohini qilmagin takror. Shunda ham nolima, shu ota-onang qonidir qalbingda jo'sh urib turgan. Ulardir yagona aziz parvonang, ulardir sen uchun o't suvga kirgan. Ularni mana oq sochli boshlariga boq, yuz ko'zin qoplagan ajin sana, ko'zoynak taqmasdi avvallar bundoq, tik qaddi bukchayib qolyapti ana. Bularni barchasi seni deb farzand, seni deb yillarni jangidan o'tgan, nima kitobdi oqmi qora non, avvalo qo'sh qo'llab u senga tutgan, yemasdan yedirgan, kiymasdan kiydirgan, yo'lingni tozalab balo qazodan aybingni bekitib bolam deb yurgan, baxtingni tilagan kunda azondan.
onayning sochlarining tolasi qancha, otayning soqolining oppoq mo'yichi, seni ham qarzlaring undan ushancha, uzmog'ing maholdir umring bo'yicha. Azizlar, mana shu yoshga kirib men otam qarzidan yoki onam qarzidan uzildim degan bir zotni ko'rmadim. Bu so'zni aytadi hayot darsidan bebahra, bexabar, nodon bo'lsa kim? Qaysi bir xislati yoqmasa senga ularni yuziga solmoqdan tiyil, rahmatdan nur qo'yib qalbing ko'ksiga mana dunyoga keldingmi? Bo'l shunga qoyil. Ming go'zal bo'lsang ham shu ota-onang. Ming dono bo'lsang ham ana shularni pushtsan. Bularni almashmas sevgan jononang, jononga sen axir ersan, do'stsan. Mana endi qarigan chog'ida xizmatin qilib, qalbida tashakkur chirog'ini yoq va yaxshi nom bilan ortida qolib, bularni nomini saqlagan porloq. Shu er farzandli birshi. Farzandli birshini saqlab qol o'g'lon. Ko'zingdan nur ketib, ketganda kuching qalbingda qolmasin. Achchiq, achchiq bir armon.